Assalomu alaykum. Bashar Greenleaf Samarqand bo'sh do'koni tantanali ochilish. Greenleaf deganda go, go, go deyishimiz kerak. Tayyor bo'lsangiz, yana bir bor. Greenleaf! Greenleaf! 我们不认为，我们只是认为红场变，这张唱片在咱们当地很受欢迎的。那个江西的安顺堂。哦。量卖得好，它也就一个月1000瓶左右，几百到1000瓶。后面留着包子粉，这个也可以。 Greenleaf super! 所有的乌兹别克斯坦的大城市都会开我们的。 У нас, ну, Самара тоже, сказать, первый филиал в Узбекистан. Xudo xohlasa, Greenleafni eng yuqori butun dunyoga ko'tarish uchun biz harakat qilamiz. Qo'lni qo'lga berib, William Su janoblari, mana Irina Vayn, Viktor Yufi va Lyu janoblari, hamma komanda bilan Xudo xohlasa butun dunyoni zabt etamiz. Вас видеть, потому что только время.